Charchamaysan, sargardon. Ijozatdan so'kmasanglar ketaman. Qochinglar mayda bacha, qoch bacha bacha. Hangi çıksa? Hücum yapıyor. Persen de bir. Albatta mana Qayoz Pahlavon Ulusbori Shirinoboddan Doktor So'yev qadrdon Madalamxon va o'zlariga jo'rgi eshittirib bayroq bilan Doktor So'yev Madalamxon tomonidan qo'lga ketildi. Doktor So'yev baqim keling. Ham uchun. Muji polvon yana. Juma polvoni polvoni. Ham uchun. Mujilar mujib keldi. Tiz qo'ydi. Ha, Orif polvoni. Orif polvon avoy mujib pahlavon bilan uchqur xo'rkan. گوسر هنوز به دست مجیب پهلوان است. هنوز جانم. هنوز جان. تسخه. تسخه geldi. Mucilov, Cilov, Cilov, Cilov. Mana. Xo'ja hanuzgacha va Mujibulloh pahlavonni qo'liga qarab turgan choponlar aziz mutallib bo'laylik. Sizlar qani? Mujib polvon bahri Orif polvon Xo'ja Faytov. Hadi. Hadi. Ha Orif jona. Yana maktabdan surxabi. Mujib qo'li bilan Rosta Orif jon. Ha. Hoji Qoshon. Juma polvon talasini. Hadi. Zakla polvon bilan qo'y. Yo'chay hanuzgacha Zakla polvon bilan qo'y qo'lga chapanadi. Vurdilar. Hadi. Gulama yetişin. Ha poychi. Poychi bani. Izzatli polvon berasi. Hadi balayni. Hoji Qosim. Juma polvoni polvoni. Haji polvoni. Balayni. Hadi. Qayerda? Albatta mana duhum joyda Juma polvon polvoni o'z otlariga va jerga eshittirib ular tomonidan qo'lga ketildi. Yo'lman Juma polvoni polvoni balayni o'lay. Qurban polvon ana yangi hala. Qani chapandoziga ikki taqima taqarqani vajay hanuzgacha Qurbon polvonni qo'liga qarab ketgan chapandozi aziz. Zaminga go'zal. Yopish, Qurbon, yopish, Orifjon. Yopish. O'zi 1 soat vaqt bor, 1 soatga kelasizlar, 5 soatni mardumga tomosha bersangizlar, 1 soatdan 5 soatcha mardumga tomosha beringizlar desa mardum kutmaydi. Nujum yo'qmish, deysan. Ayb palin ayb palin murodi ko'ran dastasi mani emas. Ko'taraman. Ha, Juma palvon, mana yana. Juma palvon palvoni, aylating. Aylating, aylating, hadi. Ha, Juma palvon. Juma palvoni palvoni. Lolmat palvoni surxovi. Ha, Juma palvoni o'lmaydi. Yaxshi edi. Mana yana ham Juma palvon palvoni o'z otlariga va jerga yeshtirib 1 million qoni farzandlari Muybullajon tomonidan qo'li ketadi. Taqimni o'shirma, taqimni. Jilovkashi bersov, jilovkashi bersov. Har palvon agar 100 rubl xayr olib bering. Sinani qarang, ey nomi Xudo. Sinani qarang. Alloh yo'li. Alloh yo'li. Keling qanaqa? Keling avverga. Miramza pahlavon qalini birinchi chapandozda va doktor To'y Madalamxon Urusboli Shirin otlariga va jerga yeshtirib 1 million qonam doktor So'y Madalamxon tomonidan qo'li ketdi. Vermang balayuli qadimi chapandoz Miramza pahlavon. Ahmadxon Bosvori aspi Feruzxon G'uzabodori sonida bayraqam az tarafi Feruzxon namuri. Bayroq ketyapti, bayroq bugun yo'qdi. Bayroqning orqasidan bormayman ekan. Ko'rishlarni Allohga tashakkur va Ulug'bek G'afuridanki tashakkur munosabatli qilamizki, mana tomoshabinlarni ko'p yo'ldan kelib ko'rasizlarki, filmardorlik qilib, zahmat tortib, tashakkur Ulug'bek va G'afuridan tashakkurli qilamiz. Albatta Lola. Kim duvachi? Alayni oli. Qarabog' milliy chapandozlari. Lolamacha qo'yamiz. Abdurasuljon. Alayni oli. Ko'tarib beraylik Abdurasulga. Alayni oli. Abdulaziz Tayla. Lolamatbay Surxobi. بابر جان، بابر پهلوان سرخابه. Uring, ot, gardaniga uring, ot, gardaniga uring, mayt bilan. Gardaniga uring otni. Xayr polvon, ey, maslahat bersa tayinlashlarni nima qilasiz? Qayta qiling. Mujibullah, Abdurasul, Ma'lumot Surxobi. Qoching, Nimajon, qoching. Ketan. Qoching ketasiz, sizga nima bo'lasiz? Albatta buni shu joyda bayroq Soro'jaga e'lon qilib, qo'sh so'roq keldi. Shunda bayroq ham bo'ldi. Ko'tarib boradi. Jamshidga ko'tarib oladi ular. Ketmasin bayroq. Qanday bo'lib bo'ldi menga emas. O'ja Jamshid bachim bu dafa nima qilaman? Bundan vaqtim senga deb bayroq tarqasdi. O'tdim deb. Oche. Mana Jamshid pahlavon Shovalivoy Jalloto'g'ida va jerga eshittirib bayroqni ham Shovalivoy tomonidan baland olaman Abdullo. Abdullo pahlavon. Ulug'ona bir narsa ekan, 100 yildan baqab qolgan guzashtalarimizdan meros qolgan degan. Bu an'anot milliy ham bu tamomiy Afg'oniston, tamom dunyoga olib rivoj bo'ldi. Otlar bor, ot bor, yo'qda otlar faqat 15 chaqiribdan nari shuri bo'ladi maydonning o'ziga. Havo salqin bo'lsa, issiqqa chopilmaydi. To amalgacha shuri. Har juma mardum Foryob o'zi och. Beshta tujor bu maymanadan chiqib ketibdi, mazorlarga har joyga joy olibdilar. Beshta g'arib g'urabon maqsad shavq mardum tushdi. Nima mushkulotlaringiz bor rais bo'lgan? Bu yerga mushkuloti maydon bor. Mana shu maydon 100 yildan berga masalan bizani ota bobomizning udasidan esimizga keladiki, shu 100 yildan berga bu yerga o'g'loq chopiladi. Olim mana bu o'g'loq joydagi bir maydagina bo'lib qolibdi. Davlat bizlarga hamkorlik qilmaydi. Buni birga masjid aylab qo'yibdilar, mana masjid zaminni sotadi. Bu davlat bizlarga buni sotib bersa boshqa. Ammo viloyatga istidiy bu maymanaga nima o'xshi yo'q. Ammo davlat hamkorlik qilmaydi bizlarga.